Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizler bilan matematik usullar ve modeller fanidan 6. maruza mashg'uloti maqsad funksiyasi, maqsad funksiyasining optimallikka intilishining matematik modellarini qarab chiqamiz. Darsimizning rejasi quyidagilardan tashkil topgan. Maqsad funksiyasi haqida tushuncha berish, masalaning qo'yilishi, maqsad funksiyasining optimallikka intilishi va matematik modeli. Biz bilamizki, qishloq xo'jaligida ham, transport masalalarida ham, xalq xo'jaligida ham barcha joylarda biz ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Yoki yetishtirish bilan shug'ullanamiz. Agar qishloq xo'jaligini e'tiborga oladigan bo'lsak, mahsulot yetishtirish bilan shug'ullanamiz. Agar xalq xo'jaligini e'tiborga oladigan bo'lsak, mahsulot ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Xo'sh, mahsulot ishlab chiqarish, mahsulotni yetishtirish biz to'g'ridan-to'g'ri taxmin ko'ra olmaymiz. Buning uchun biz oldindan bu jarayonlarning hisoblash usullaridan foydalanib, foyda tarkibini aniqlab olishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham bizlar ko'pincha matematik modellashtirish fanida, demak, jarayonlarning borishini matematik modellashtirib, ularning yechimlarini olib, o'shanga asoslangan holda mahsulot ishlab chiqaramiz yoki mahsulot yetishtiramiz. Chiziqli dasturlash masalalarining yechim xossalari nimalardan iborat? Birinchi xossasi. Agar chiziqli dasturlashtirish masalasining yechimlar to'plami bittadan ortiq nuqtaga ega bo'lsa, u qabariqdir. Kanonik ko'rinishda berilgan masalani ko'ramiz. Demak, birinchi kanonik ko'rinishda berilgan masalani qaraymiz. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz, yana men strelka bilan ko'rsatib turibman. ZX barobar yig'indi J barobar ibridan ingacha o'zgarganda CJ ko'paytirilgan XJ intiladi maksimum. Demak, mana bu narsa bizda hisoblanadiki, bizning mana shu jarayonni olib borishimizdagi maqsad funksiyamiz hisoblanadi. Biz maqsad funksiyamizni qurishda ko'pincha maksimum foydaga erishishni e'tiborga olamiz. Buning kanonik ko'rinishda yozib oladigan bo'lsak, uning kanonik ko'rinishi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Strelka bilan ko'rsatayapman. Kanonik ko'rinishi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Demak, mahsulotni yetishtirish yoki bo'lmasa ishlab chiqarish uchun mahsulotni yetishtirish yoki ishlab chiqarish uchun mavjud bo'lgan zaxiralardan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Demak, nima uchun mavjud bo'lgan zaxiradan foydalanamiz? Chunki mavjud bo'lgan zaxira bizda toza foyda hisoblanadi. O'sha toza foydaning hisobiga yangi mahsulotni ishlab chiqarishga harakat qilamiz. To'liq kanonik ko'rinishda maksimum yetti maqsad funksiyasining maksimumga erishini ana bu ko'rinishda yozib olamiz. Strelka bilan ko'rsatayapman, e'tibor bering. Ana bu ko'rinishda yozib olamiz. Demak, yozib oldik. Demak, mana shu tenglamamizning yechimi uchun bizda shart berilgan. Shartimizda xj katta yoki teng 0 deb berilgan. Jining qiymati birdan n-gacha o'zgaradi. Demak, 0 dan kichik bo'lmasligi talab qilinar ekan, ya'ni 0 dan kichik bo'lmasligi kerak ekan. ZX1 va hokazo ZXR'lar maqsad funksiyasining chekka nuqtalaridagi qiymatlari, ularning ichidan maqsad funksiyasiga maksimum beradiganini talab berganini tanab olamiz. Ya'ni yuqoridagi tenglikdan mana bu ko'rinishni olib qolamiz. Demak, z maksimum kichik yoki teng bo'lar ekan ana bu ko'rinishdagi tenglamadan. E'tibor beramiz. Mana bu kanonik ko'rinishdagi tenglama, demak, bizning ko'zlayotgan haligi funksiyamiz, maqsad funksiyamiz mana bu ko'rinishda yozib olamiz. Z maksimum soha ichidagi eng katta qiymati, chekka nuqtalaridagi eng katta qiymati zx ga, chunki eng katta qiymati z maksimum zx ga mumkin bo'lgan qiymatlardan kichik bo'lmaydi. Demak, kami bilan teng bo'ladi yoki bo'lmasa katta bo'lishi mumkin.
Şunday kılıp maksat funksiyası, özünün maksimal kıymetine toplamının birer çekken noktalarda erişen. Demek şunday kılıp maksat funksiyası, özünün maksimal kıymetine toplamının birer çekken noktalarda erişen. Çizikli dasturlaş meselelerinin bazıs rejasını modelleştirir. Bazıs rejasını modelleştirişten maksat fayda oluş meselesini karab çıkış. Foydani oluş meselesini körüp çıkamız. Demek çizikli dasturlaş meselesinin kendini görünüşünü belgenini yazıp olamız. Formulanı bilgiler koyduğumuz 6-1, 6-2, defokaz 6-3. Demek bana bu derslerine itibar veredigen bu şey. Haması bizim maksat funksiyamızın teşkil kıladı. Maksat funksiyamızın teşkil kıladı. Bana bu kurmuştaki formüllerine keltirip olamız. Demek bir yerde şartlar mavcut. Bana şu şartlar asasında bu cereyanını tekşirip çıkamız. Çizikli dasturlaş meselesinin geçimini yok rejası. Demek ikiz teşkil topgen buladı. İkiz bir, ikiz iki ve o hakaza ikiz enlerden bazı geçim buluşu için birbirine teng bulmagan. Bazı geçim buluşu için birbirine teng bulmagan ikiz iki iştirikler için kuyudaki ifada uğrunlu buluşu kerek deyip topamız. Demek ikiz beraber diyem de ikiz bir iştirik plus ağız içi de bir minusli yem de köpeyden ikiz iki iştirik. Bu yerde liyamdan kıymeti 0'dan 1 geçe özgürlendi. Bana şu oralıkta mavcut buladı. Demek bana şu oralıkta biz hareket kalışımız mümkün. Biz ihtimallar nazariyası da silebile ötgenmemiz. İhtimallarının sadır buluşu, sadır bulmasılık şartları var. Yani sadır buluşunu nasıl pebilen bilgilegen bulsak, sadır bulmasılığını kubulen bilgilegen bulsak, ikkalasının yığındısı bir geçin buluşu gerek degenler sana gerek. Demek bana şu ihtimallar nazariyası da olingan parametreler asosida karaydigan bulsak demek liyamdan kıymeti 0'dan 1 geçe özgürledi. 0'dan katta yoki teng, 1'dan küçük yoki teng. Demek bana şu oralıkta bazis geçim mavcut buladı. Bazis geçiminin geometrik tasviri ko'p burçak uchidir. Yani itibar berayotgan bulsangiz, yani tuzib chiqdik. Köz burçakta hasıl kıldık. Yardımlar sistemimizde taşıdık orada. Köz burçakın uçları, onun bana bu uçları bazı rejimler ise, bazı seçimler ise bana. Bir yerde X yıldız şey. X yıldız şey ne görse de yapmam. Bazı seçim emez. X ise bazı seçim. Çünkü bu köz burçakın içi de yatırdı. Bu köz burçakın burçakı da çekkesi de yatırdı. Yani bu için bu bazı seçim hesaplanadı. Bu ise bazı seçim hisoblanmaydi. Shunga e'tibor berishimizga to'g'ri keladi. Ta'rif yechimning musbat komponentalariga tegishli shartlar, vektorlar sistemasi chiziqli erkli bo'lsa, ya'ni x barobar x bor, ana x tar bilan ko'rsatayapman, x barobar x bor, x2, xnlar bo'lsa, yechim hozirgi yozib o'tgan 6-1, 6-3 masalaning ba'zi yechimi, ba'zi rejasi deb aytiladi. Misol quyidagi cheklanishlar sistemasi berilgan bo'lsin. Ba'zi yechim bo'ladimi? Aniqlaylik. Tenglamalar sistemasi mavjud, sharti mavjud. Demak, qo'yib yechamiz. Ba'zi yechim bo'la oladimi degan savol bizni qiziqtiradi. J o'zgaradi 1dan 3ga. Yuqoridagi ta'rifga ko'ra, berilgan yechimga munosabati musbat komponentalar x1 barobar 1 taqsim 2 x3 barobar 1 taqsim 2 ularga quyidagi shartlar vektorlar mos keladi. A1 A3 agar shu vektorlar ichidagi chiziqli erkli bo'lsa, yechim ba'zi yechim bo'la oladi. Shu vektorlar orasida ichida agar chiziqli erkli bo'lsa, bu yechim ba'zi yechim bo'la oladi. Bu vektorlar koordinatalardan tuzilgan determinantni hisoblaylik. Determinantni hisoblasak, qarang, 0 ga teng emas chiqyapti, minus chiqyapti. Demak, A1, A3 lar chiziqli erkli va ba'zi yechim bo'ladi. Teorema, chiziqli dasturlashtirish masalalari chekli sondagi ba'zi yechimlarga ega. Takrorlayman, teorema, chiziqli dasturlashtirish masalalari chekli sondagi ba'zi yechimlarga ega. Isbot, har bir ba'zi yechimga bazis mos keladi. Bazis yechimlar soni
barcha bazlar sonidan oshib ketmaydi. Bazlar soni esa S indeksida N daraja ko'rsatkichida M'lar sonidan olib ketmaydi, ortib oshib ketmaydi. Endi e'tibor bering. Mana bu formulaga e'tibor beradigan bo'lsak, qarang. S indeksida N yuqorisida M. Buni biz sizlar bilan ehtimollar nazariyasida ham o'tganmiz. Demak, ehtimollar nazariyasida bizlar buni sizlar bilan kombinatorika elementlari deb aytamiz. Demak, kombinatorika elementlari orqali ham tekshirishimiz nima mumkin ekan. Ba'zi yechim bo'ladimi yoki ba'zi yechim bo'la olmaydi. N masalaning shartlari vektorlar soni, dak M bazisga kiruvchi vektorlar soni. Endi baz rejaning optimallik alomatini modellashtiramiz. 6.1.6.3 chiziqli dasturlashtirish masalasi kanonik ko'rinishda berilgan bo'lsin. Mana bu masalani yozdik. Uning baz yechimi mana bu bo'lsin. Baz yechimi. Demak, uning kanonik ko'rinishdagi yig'indisi mana bu ko'rinishda bo'ladi. G o'zgaradi 1 engacha. Demak, X, I, J shartlar vektorlarga bo'yicha yoyish koeffitsentlari A0 esa vektorni ham bazis bo'yicha yoyamiz. Endi A0 nimaga teng? A0 i barobar 1 m gacha o'zgarganda A S i ko'paytirilgan X i 0. A G teng i barobar 1 m gacha o'zgarganda A S G i X i G G 0 dan n gacha o'zgaradi. Demak, maqsad funksiyasini yozadigan bo'lsak, bunga asoslanib to'xtab, mana bu ko'rinishdagi maqsad funksiyasini yozib olamiz. Endi farqni aniqlaymiz. Farqni aniqlash uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. Bir yerda SG S1, S2 va qoza SN-lardan tashkil topgan bo'lib, chiziqli maqsad funksiyasining o'zgaruvchilari oldidagi koeffitsentlar hisoblanadi. Yoki endi oddiyroq qilib masalaga tushuntiradigan bo'lsam, mahsulotni yetishtiradigan bo'lsak, shu mahsulotni yetishtirishimiz uchun X miqdordagi mahsulotni yetishtirishimiz uchun sarf qilinadigan xarajat deb hisoblashimiz mumkin bo'ldi. Oddiyroq qilib tushuntirmoqchiman sizlarga. Oddiyroq tushuninglar degan maqsadda. Demak, maqsad funksiyamizda ana biz SI, SG'lar nima ekan? SI, SG'lar demak, o'sha koeffitsentlar hisoblanadi. Bu koeffitsentlar o'sha mahsulotni ishlab chiqarish yoki yetishtirish uchun sarf qilinadigan mablag' yoki oziqa miqdorlari hisoblanadi. Endi chiziqli maqsad funksiyasi baz o'zgaruvchilari oldidagi koeffitsentlar. Mana bu narsalar ko'ran e'tibor beramiz. S, I, G mana bular. X, I, G X baz yechimining baz bo'yicha shartlar vektorlari yoyilmasi koeffitsentlari. Delta G parametrlar qiymatlari orqali baz yechimni optimallikka tekshiradi. Optimal yechim yoki optimal yechim emas. Teorema: agar X yulduzcha bazis yechim uchun delta G katta yoki teng 0, G barobar 1 n gacha o'zgargan bo'lsa, X yulduzcha bazis yechim 6.1.6.3 masalaning optimal yechimi bo'la oladi. Isbot: chiziqli dasturlashning masalasining ixtiyoriy yechimini olaylik. X barobar X1 va qoza XN teng mas X yulduzcha, chunki X yulduzchaga ichkarida yotibdi, ko'p burchakning ichkarisida yotibdi. X esa ko'p burchakning uchida yotibdi. Shuning uchun bular hech qachon bir-biriga teng bo'la olmaydi. Demak, masalaning yechimi bo'lgan X vektorining komponentalari cheklanishlar sistemasini qanoatlantiradi. Ya'ni, demak, mana bu yozgan formulalarimizni qaytib o'zgartirib yozamiz. Demak, o'zgartirib yozib olamiz. Ana endi mana bu yerga e'tibor beradigan bo'lsak, endi sistemani kattalashtirib boryapmiz. Demak, jarayon murakkablashib boryapti. E'tibor beramiz. Jarayon murakkablashib boryapti. Demak, I va G ning o'zgarishiga qarab turib, bilim bu formulalarni sizlar bilan biz nima qilyapmiz? Yozyapmiz. Endi asosiy maqsad funksiyamiz nima edi? Maqsadimiz nima? Oladigan mahsulotimizning,
eng kam sarf xarajat qilib erishish. Eng kam sarf xarajat qilib. Demak, mana bu xarajatlar deb hisoblasak, ZX yulduzchani, Z2'sini esa olinadigan mahsulotlar desak, mana shu mahsulotni olish uchun mana shundan kichik yoki maksimum teng bo'lgan zaxiradagi narsadan foydalanib mahsulotni yetishtirishimiz to'g'ri. Masalaning umumiy formulasi mana strelka bilan ko'rsatyapman, e'tibor bering, maqsad funksiyasini e'tibor bering, strelka bilan olib boryapman, e'tibor bering. Ana oxirda kelib mana z-yulduzcha bilan belgilayapmiz. Demak, mana shu ko'rinishda ifodalanadi asosiy masalaning sharti va uning formulasi shu yechim bilan olinadi, shu formula bilan yechim olinadi. Shunday qilib, delta j katta yoki teng 0 da j barobar 1 degan x ba'zi yechim chiziqli maqsad funksiyasining maksimum qiymatini beradi va masalaning optimal yechim bo'ladi. Demak, ba'zi yechim optimallikka alomati quyidagicha ta'riflanadi. Agar mana bu haligi tengsizlik bo'lsa, o'rinli bo'lsa, barcha j barobarlar uchun ba'zi yechim x 6,1 6,3 masalaning optimal yechimi bo'ladi. Va uning umumiy katta formulasini mana bu yerda hal qilamiz. E'tibor beryapsizmi? Ana umumiy katta formulada ba'zi yechimning demak maqsad funksiyasi hisoblanadi. Ana e'tibor beramiz. Demak. Ana eng oxirgi formulamiz bu yerda endi ancha ixchamlab mana shu darajaga nima qildik? Olib keldik. Demak, mana bu miqdordagi x, y, j miqdordagi mahsulotni yetishtirishimiz uchun yoki mahsulotni ishlab chiqarishimiz uchun c, y, j koeffitsientlardan tashqari mana bu yerda b, j, b, z, beta j degan narsa bor. Minus a, j, a, eta, a, i, a, j. Demak, bu nima hisoblanadi? Mana bu a'lar va b'lar bizdagi zaxirada mavjud bo'lgan mablag' hisoblanadi. Shu mablag'lar hisobiga yangi mahsulotni ishlab chiqarishimizga to'g'ri keladi. Endi bu yerda umumiy ko'rinishda determinantlar ko'rinishida biz bu narsani hisoblashimiz mumkin. Agar determinantlar ko'rinishida yozadigan bo'lsak, e'tibor bering. Deltaning o'zi nimaga teng? O'zi delta a 0 nimaga teng? Ana e'tibor bering. Strelka bilan ko'rsatyapman. Delta a 1 nimaga teng? I delta a 2 nimaga teng? E'tibor bering. Demak, mana shunday determinantni tuzganimizdan keyin biz masalaning yechimini mana shu yerdan aniqlab topamiz. Misol tariqasida bitta narsani qarab chiqamiz. Ta'minotchi bor, iste'molchi bor. Bizlar masalan qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan ta'minlaymiz. Iste'molchilar bizdan sotib oladigan bozormi yoki bozor bo'lmasaligi katta-katta tashkilotlarmi sotib oluvchilar hisoblanadi. Demak, agar masalaning shartini tablitsa ko'rinishida ifodalaydigan bo'lsak, mana bu ko'rinishda yozib olamiz. Demak, A1, A2, A3 lar bular ta'minlovchi yoki fermer xo'jaliklari. Aytaylik, birinchi fermer xo'jalik, ikkinchi fermer xo'jalik, uchinchi fermer xo'jalik. A, B1, B2, B3 lar iste'molchi. Kredit bozor, kolxoz bozor, yoki bo'lmasa kanichka bozor, yoki bo'lmasa katta-katta magazinlarga ham topshirishimiz mumkin. Demak, sizlarga koeffitsientlar berilgan, ya'ni e'tibor berayotgan bo'lsangiz, nima e'tibor beramiz? Demak, talabning hajmi B1 mahsulotida B1 iste'molchi B1dan olmoqchiki 130 tonna yoki 130 kg, B2dan 220, B3dan 60. Demak, shuncha miqdorda talab bo'lyapti. Talabning hajmi mana shuni tashkil qiladi, ya'ni bozor ko'taradi, ya'ni bozor tortadi degan ma'no. Endi mana shu mahsulotlarni biz ishlab chiqarishimiz uchun bizda zaxirada mavjud bo'lgan mablag'imiz yoki zaxiramiz mana shulardan iborat. Mana shu ko'rinishda, tablitsa ko'rinishida biz ifodalashimiz nima mumkin? Mahsulot ishlab chiqarishni, mahsulotning optimallik darajasini aniqlashni va uning yechimini topishga harakat qilishni, bozor iqtisodiyotiga moslashtirish degan narsalarni mana shu yerdan amalga oshiramiz.
Endi bizda ko'pincha qishloq xo'jaligi bo'lgandan keyin duoyim harakat qilamizki, ekayotgan mahsulotimizdan maksimum foyda olishga harakat qilamiz. Bu xohlaymizmi, xohlamaymizmi, biz yuragimizda, o'zimizda shu narsa mavjud bo'ladi. Demak, bu yerda ko'pincha almashlab ekishlarni tashkil qilamiz. Almashlab ekishning natijasi shuni beradiki, mahsulotdan yuqori hosil olish mumkin. Berilgan masalani ana qaraydigan bo'lsak, yana har xil nimalar men tablitsadan tushuntiraman, sizlar mana bu yerdan o'qib olishingiz ham mumkin. Demak, berilgan data mahsulot masalani qarab chiqadigan bo'lsak, demak, ko'rsatkichlar hosildorlik 1 ga 1 gektar hisobiga sentner hisobida. Mehnat xarajatlari 1 gektariga odam soat. Buyum xarajatlari 1 gaga so'm yoki pul bilan ifodalaydigan bo'lsak, pul. Kuzgi javdarligingiz, kuzgi bug'doy, kartoshka 3 xil mahsulotni nima qilamiz? Egamiz. Hosildorlik demak, kartoshkadan 250 qolaymiz, kuzgi bug'doydan 40 sentner, kuzgi javdardan 32 sentner. Mehnat xarajatlari kuzgi javdarni yetkazishimiz uchun 16 so'mni tashkil qilish kerak. Demak, kuzgi bug'doyni hal qilishimiz uchun 20 so'mni, kartoshkani hal qilishimiz uchun 80 so'mni tashkil qilish kerak. Pul buyum xarajatlari, masalan, mehnat sarf xarajatlari yo boshqa xarajatlar haligi o'g'it sotib olishga bo'ladigan xarajatlarni mana bu yerdan har bittasiga alohida yozib olamiz. E'tibor beradigan bo'lsangiz, demak yozdik. Demak biz mahsulotni yetishtiryapmiz. Demak mahsulotimiz kuzgi javdar, kuzgi bug'doy, kartoshka 3 xil mahsulotni yetishtiryapmiz. 3 xil mahsulotni yetishtirish uchun demak uning hosildorlik jarayonlarini qarayapmiz, mehnat xarajatlarini qarayapmiz, unga bo'ladigan pul buyum xarajatlarini e'tiborga olyapmiz. E'tibor bersangizlar, e'tibor bering. Demak, endi bizlar nima qilishimiz kerak? Optimal almashlab ekishni tashkil etish quyidagicha masalani qo'yadi. Masalaning qo'yilishi. Yer tuzishning asosiy masalalaridan biri xo'jalikda qishloq xo'jalik yerlari va almashlab ekishni tashkil qilishdir. Buni biz albatta e'tiborga olishimizga to'g'ri keladi. Demak, har xil mahsulotlar ekishimiz mumkin. Ana pastda ko'rsatib qo'yilgan, e'tibor beradigan bo'lsangiz, ana kuzgi va bahorgi mahsulotlar, har xil mahsulotlar ekib, ularni yetishtirishga harakat qilishimiz mumkin. Mana shu masalan paxta bilan boshqa mahsulotlarni almashlab ekish yoki beda bilan boshqa mahsulotlarni almashlab ekish, paxtani almashlab ekish, bug'doyni almashlab ekish degan narsalar juda yaxshi effekt beradi va uning effekti yuqori bo'ladi. Endi xo'jaliklarda 7 ta almashlab ekish dalasi tashkil qilingan bo'lib, almashlab ekish dalasidagi ekinlarning ulushi jadvalda keltirilgan. Demak, jadvalda har bir almashlab ekish dalasining 1 gektardan olinadigan qishloq xo'jalik mahsulotlari va sarf qilinadigan resurslar normalari keltirilgan. Almashlab ekishni rejalashtirish natijasida xo'jalik ega bo'lgan ko'p mahsulotni ishlab chiqaradi. U holda biz, demak, ekish dalalarining tenglamalarini mana bu darajada ko'ramiz. Mana bu ko'rinishda, demak, ifodalaymiz va bu ko'rinishda ifodalab to'xtab, oxirida maqsad funksiyamizni ham yozib qo'yamiz. Maqsad funksiyamiz, demak, 7 xil mahsulot ishlab chiqaramiz. Shu 7 xil mahsulot ishlab chiqarish uchun mana bu tenglamalar sistemalardan maqlamiz ekan, foydalanamiz ekan. Bittasi ishchi kuchi bo'lishlarda bo'lishi mumkin, bittasi texnikadan foydalanish bo'lishi mumkin, bittasi yetishtiriladigan mahsulotning maksimum miqdorini aniqlash. Endi shunday qilib almashlab ekishni tashkil qilish masalasini ko'rinishi umumiy holda quyidagicha bo'ladi. Demak, yozdik, u sizlar bilan bu narsa bilan biz tanishmiz. Demak, maqsad funksiyamizni ham yozib oldik maksimal bo'lib va quyidagi tengsizliklarni qanoatlantirsin. Mana bu tengsizliklarda biz harakat qilayotgan narsa qanoatlantirilishi kerak. Qanoatlantirmasa biz maksimum foydaga erisha olmaymiz. Bu yerda demak ko'rsatkichlar bo'lmasa, almashlab ekishni aniq jadval ko'rinishida ifodalab berilgan, ifodalab har bir jadval bo'yicha natijalar qo'yilgan. Mana shu masalalarni yechish uchun, natijalarni olish uchun, demak, mana bu formulalardan, hozirgi formulalarimizdan foydalanib turib, natijalarni ol degan e'tibor berayotgan bo'lsangiz,
maksimum foydani ko'zlash mana bularda yozib bo'ldigan. Agar bularda olib yechadigan bo'lsak, o'sha natijaga yetamiz. Demak, obyektning model bilan yangilik darajasi, demak, Fisher kriteriyasi orqali tekshiriladi. Modelda obyektning elementlari va matematik miqdorlar orasidagi munosabatlar orasining mumkin bo'lgan qonuniyatlari ishlatilgan bo'lgani uchun modelning mos kelishini tekshirishga zarurat qolmaydi. Agar modelga boshqa bir holatlar to'g'ri kelsa, bu paytda qo'shimcha omillardan kiritish yoki qo'shimcha omillarni qo'shish orqali amalga oshirishimiz mumkin. Modelda obyekt to'liqroq tasvirlangan bo'ladi. Endi yuqorida keltirilgan masalalardan yana bir ikkita masalalarni mana bu yerga qo'yib qo'ydik. Bu masalalarni uyda o'zlaringizlar qaraysizlar. Yaxshi qiziqarli masalalar. Birlik texnika va o'g'ir ishlab chiqarilgan berilgan sizlar shuning maksimum foyda haligi ekonomik tenglamalarini tuzib masalani yechib olishingizni talab qilinadi. Shuning bilan hurmatli talabalar, bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz tugadi. Sizlar bilan endi xayrlashishga to'g'ri keladi. Xulosa qilib aytganda, hurmatli talabalar, bugun biz sizlar bilan maqsad funksiyasi va uning optimal yechimlarini aniqlash usullarini qarab chiqdik. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, foyda va zarar tushunchalariga ega bo'ldik. Endi bu mavzuni biz bilan siz birgalikda ishlab chiqarish funksiyalari degan mavzumiz bor. Keyin yana qo'shimcha 9-chi mavzu va transport masalalari degan mavzularimiz bor. Mana shu mavzularda yanada chuqurroq qaraymiz. Hozir o'sha optimal tekshirish, optimal foyda darajasini aniqlash modellari bilan shug'ullanamiz. Endi asosiy adabiyotlar, hurmatli talabalar, yozib olasizlar. E'tibor bering, men o'qib o'tirmayman. E'tibor bering, yozib olasizlar. Qo'shimcha adabiyotlar, Mirziyoyev, Shogir Erkin va Qorovon, Demokrat O'zbekiston davlat birgalikda o'rf etamiz. Mana bu Mirziyoyevning hurmatli prezidentimizning yozgan asarlari. Demak, biz bilamizki, prezidentimiz ham boshida shu institutni tamomlagan, shu sohada ishlagan, shu sohaning kadri hisoblanadi. Shuning uchun bu kishining ham ancha o'quv qo'llanmalari va adabiyotlari mavjud. Shulardan ham foydalansangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Adabiyotlarda agar ko'rgan bo'lsangiz, bor, bo'lmasa modul tizimiga tashlangan. Hurmatli talabalar, shu bilan bugungi ma'ruzamiz tamom. Endi sizlar bilan xayrlashishimizga to'g'ri